Andijonda sahr kasalini bir kunda tuzatib yuboryapti ekan degan mazmundagi videoga ko'zingiz tushgan bo'lsa kerak. Yashash xohlasa qildirsin. Hatto shunaqa. Ha, to'g'risi haligi. Masalan, biz boshimizdan o'tgan 5-4 kishi shuni bir oyog'idan bag'dan kesib, oxir manidan kesgandan keyin qo'rqqanimizdan haligi nima qilib, shu kelib nimasini qildi haligi. Mana hozir 3 oydan keyin tekshiruvga keldim. Sahrim mana 5 1. Mashalloh. Ko'rsatishlarim zo'r. O'zim mana yengil, mana ko'pchilik ishxonada sheriklarim ham ko'ryapti, tanimay qolyapti. Oldin juda ham semiz edim. 120 kilo, 25 kilodan oshiq edi vazn. Hozir mana zo'r holatim, mana ko'rib turibsizlar. Hani maneken. Yengil, manekendaqa yengil, o'zim zo'rman, Xudoga shukur. Avval necha yuradi sahr? Avval 12, 14 gacha chiqqan, 15, 14 da operatsiyaga kirdim. Shu bilan operatsiyadan chiqqandan keyin o'lchagandan keyin 4 1 chiqdimikin? 4 1 chiqdi. Sahr qonda deb o'yladim, yaxshi bo'larmikinman degandim. Xudoga shukur, mana operatsiyadan keyin ancha yaxshiman, foydasi bor ekan. Necha chiqdi sahringiz? Bugun 4 7. Mashalloh, zo'r. Birorta bu yerda aktyorlik degan so'z bo'lishi mumkin emas, chunki inson o'zini salomatligini izlab keladi yoki bu yerda manga birov bir narsa o'rgatib qo'yib shuni deydigan joyi yo'q. Men o'zim xursandchiligimni mana shu yurtdoshlarimdan baham ko'ryapman.